bugun biza sizlar bilan CSS kursining 6. darsini boshlaymiz va bugungi darsda specificity boshqacha qilib aytganda o'ziga xoslik nima ekanligini ko'rib chiqamiz kelinglar darsni birinchi qismini boshlaymiz va birinchi qism bu Cascading, kaskadlanish nima ekanligi haqida kaskadlanish nima bir html elementga bir necha css qoidalar ko'rsatilishi mumkin va ulardan faqatgina biri shu elementga amal qiladi va shu amal qilishi cascading deb nomlanadi endi buni biz misolda ko'rib yanada yaxshiroq tushunib olamiz bu yerda bizda bitta html element bor h 1 elementi va uning heading one idsi heading klassi mavjud yuqorida style tagidan foydalanib shu elementga stil berib o'tyapmiz ko'rishinglar mumkin id yordamida biz shu elementni qizil rangga olib keldik klass yordamida esa bu elementimizga font family ya'ni uni fontini o'zgartiryapmiz uni razmerini 24 piksel qilib yana o'zgartirdik va rangini ko'k rangga olib keldik va oxirda esa h 1 selektordan foydalanib uni razmerini Klassda bergan razmerimizdan ikki baravar kattaroq ko'rsatyapmiz va undan tashqari bu H1 selektori yordamida uni rangini yashil rangga olib keldik endi savol bizda hozir bu elementimizga uchta joyda qoidalar ko'rsatilgan va ko'rishinglar mumkin qoidalar har xil sss xossalariga ega bittasi agar uni qizil ko'rinishga olib kel desa ikkinchisi yashil uchinchisi esa ko'k ko'rinishga birinchisi uni o'lchovini yigirma to'rt piksel qil desa ikkinchisi ikki barabar kattaroq ya'ni qirq sakkiz piksel qilishni ko'rsatyapti endi brauzerimiza shu qoidalardan bittasini tanlash kerak va shu tanlashi kaskadlanish deb nomlanadi chunki bilasizlar bitta elementga ham qizil ham yashil rang berish iloji yo'q ulardan bittasi tanlanishi aniq va brauzerning shu qoidalardan birini tanlashi bu kaskadlanish deb ataladi kelinglar xuddi shu misolni hozir biz html kod yozib natijada ko'ramiz bu bizani o'tgan safargi kod edi endi kelinglar buni ozgina o'zgartirish kiritamiz va endi bu yerda faqatgina h 1 qoldiramiz va id beramiz heading 1 buni ozgina kichaytirib turaman yopib tursam ham bo'ladi undan tashqari klass beraman heading va buni ichiga heading one deb yozib buni saqlayman saqlashim bilan live server bo'lgani uchun bu qayta yuklandi endi css qismga o'tamiz va buni hozircha o'chirib turamiz mana bizada oddiy heading one yaratildi kelinglar internal style dan foydalanib stil beramiz sizlar ekternaldan foydalansanglar ham bir xil natijaga erishasizlar faqatgina man stayledan foydalanayotganim bu bizani elementimiz bilan stilimiz bitta joyda bo'lsa uni tushunishga osonroq bo'ladi bu faqatgina shu yaxshiroq tushuntirish uchun qilinyapti endi kelinglar boyagi ss kodimizni yana bitta ko'rib chiqamiz demak heading one yordamida unga qizil rang berilgan biz ham xuddi yani, shunaqa qilamiz heading one color red saqladim hozirda bizda elementimiz qizil rangga keldi hozir bizada hech qanaqa kaskadlanish bo'lgani yo'q chunki biza bitta stil berdik hozir bizada stillarning o'zaro konflikti yo'q endi kelinglar klassdan foydalanib yana bitta qoida yozamiz buning uchun heading deb yozib olamiz chunki ko'rishinglar mumkin klassni nomi heading va endi bunga font family font size va color berib o'tishimiz kerak birinchi font family sans serif saqlasam mana ko'rishingiz mumkin o'zgardi Font size 24 piksel ozgina kichkina ko'rinishga keldi va endi eng qizig'i color blue deb ko'rsatib saqlasam lekin rangi o'zgarmadi hozir bizda kaskadlanish jarayoni yuz berdi brauzerimizda klass yordamida ko'k rang ko'rsatganimizni bilan ham birinchi yozgan qizil rangimizni tanladi lekin birinchi yozgan bu ikkita stelimiz shu elementimizga amal qildi lekin uchinchi yozgan bu color ya'ni rangi elementimizga amal qilmadi va bu kaskadlanish yuz bergani hisobiga endi kelinglar yana oxirgi stilni yozib qo'yamiz bu font size ni, ya'ni osha o'lchovini ikki marta oshirib va rangini yashil ko'rinishga olib kelish font size 48 Pixel yəni, yəni, digən, boldsək, sakləsək, piksel va rangi green saqladim yana o'zgarish yo'q yana kaskadlanish sodir bo'ldi biza bu yerda yozgan fon sayimiz hozir elementimizda amal qilyapti agar buni o'chiradigan bo'lsak saqlasak mana endi qirq sakkiz pikselga keldi lekin orqaga qaytaradigan bo'lsak yana yigirma to'rt pikselga qaytib keldi bu narsani yanada yaxshiroq developer toodan foydalanib ko'rsanglar bo'ladi developer Tools ni no, ochish uchun mishkani ikkinchi tarafini bosib просмотреть kodni bosasizlar ingliz tilida bo'lsa inspect element bo'ladi va quyidagi ikonkani ustiga bosib agar olib boradigan bo'lsanglar mana biza tanlanayotgan elementlarni ko'rishimiz mumkin va bu elementni bosamiz va o'ng tarafda bizda biza ko'rsatgan stillarni ko'rishimiz mumkin color red elementimizga amal qilgan undan keyin font family sans serif amal qilgan va undan so'ng font size 24 pikselligini ko'rishimiz ham mumkin lekin mana bizga ko'rsatgan color blue stilimiz bu elementda amal qilmagan va uni ustiga mana chizib qo'ygan bu degani bu stilimiz elementga amal qilmagan Ya'ni elementimiz bu stilga ega emas pastroqqa tushadigan bo'lsak mana ikkitasini yana ko'rishimiz mumkin bu ikkita stilimiz ham amal qilmagan agar men bu stilni o'chirib turadigan bo'lsam ya'ni fond sizni va saqlaydigan bo'lsam mana ko'rishinglar mumkin endi bizada h 1 ning font size xossasi amalda ko'rishimiz mumkin agar yana orqaga qaytarib font sizni saqlaydigan bo'lsak yana yigirma to'rt pikselga keldi demak biz tushundik kaskadlanish bu bitta elementga bir nechta stil berganda shu stillarni faqatgina biri amal qilishi va brauzer shu stilni tanlab olishi kaskadlanish deb ataladi endi qiziq holat brauzerimiza qaysi stilni elementga amal qilishini qanaqa qilib tanlab oladi va bu tanlab olish uchun ham ma'lum bir qoidalar bor biz endi shu qoidalarni ko'rib chiqib yanada yaxshiroq tushunib olamiz demak biz kaskading nima ekanligini tushundik bu elementga bir nechta css qoidalarini ko'rsatilishi va ulardan faqatgina birini amal qilishi kaskeding deyiladi endi esa darsimizni ikkinchi qismiga o'tamiz va bu specificity boyagi qoidalarni birma bir ko'rib chiqamiz demak bilishimiz kerak qoidalar turli xil ustuvorlikka prioritetga ega bo'lishadi brauzerga qaytadigan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin id yordamida ko'rsatib o'tgan rangimiz class yordamida ko'rsatib o'tgan rangimizdan kattaroq prioritetga ega ekan va shuning uchun bizani elementimiz hozir qizil rangi keldi va agar bu qoidalarni umumlashtiradigan bo'lsak quyidagi bizada qoida kelib chiqadi demak satrli stillar har doim yuqoriroq ustuvorlikka prioritetga -like, ega bo'lar ekan id esa undan sal kichikroq class va atribut esa undan ham kichik va oxirida bizada tag selector yordamida ko'rsatilgan stillar esa undan ham kichkinaroq bo'lgan prioritetga -like, ega bo'ladi bu nima degani bu degani agar sizlar satrli stillardan foydalanib elementimizga stil beradigan bo'lsangiz va undan tashqari ID dan foydalanib xuddi shu CSS xossasiga boshqa qiymat berib o'targan bo'lsangiz, brauzerimiz birinchi bo'lib inline stilda berilgan qoidalarni elementimizga amal qildiradi id yordamida ko'rsatgan qoida esa class va atribut selektorlari yordamida berilgan qoidalardan balonroqda turadi Class va atribut yordamida berilgan esa tag yordamida berilgan qoidalardan balarroq yurar ekan endi buni yana bitta tushunish uchun brauzerga qaytib o'tamiz va kelinglar biz bu yerda inline stil yordamida stil beramiz style color yellow saqlaymiz brauzerga o'tib ko'rishimiz mumkin bizani elementimiz sariq rangga keldi chunki qoidaga qaytadigan bo'lsam inline elementlar har doim eng yuqori ustuvorlikka ega ekan va shuning uchun inline element yordamida ko'rsatgan qoidamiz bizani elementimizga amal qildi mana ko'rishingiz mumkin endi id yordamida ko'rsatgan qoidamiz ustida o'chirilgan heading class yordamida ko'rsatgan qoidamizni ham ustiga o'chirilgan va h1 tekt selector yordamida ko'rsatgan CSS xossamizni ham ustiga o'chirib yozib qo'yilgan agar biz shu stilni yana o'chirib tashlab yana saqlaydigan bo'lsak mana ko'rishinglar mumkin yana qizil ko'rinishga keldi chunki endi bizada inline stil yo'q inline stil yo'q bo'lgandan keyin keyingi qaraydigan selektorimiz bu albatta id bo'ladi va ko'rishimiz mumkin bizada id yordamida qizil rang berilgan endi kelinglar shu id yordamida berilgan stilni ham o'chirib turaman saqlayman mana ko'rishinglar mumkin endi esa ko'k rangga keldi nimaga chunki klass yordamida berilgan stilimiz har doim tek selektor yordamida berilgan stildan balandroq yuradi shuning uchun ham bizda hozir tag yordamida berilgan stilimizni ustiga chizib qo'yilgan va class yordamida berilgan stilimiz elementga amal qilib turibdi endi kelinglar agar biz shu color blue ni ham o'chirib tashlaydigan bo'lsak va saqlaydigan bo'lsak mana endi bizani elementimiz yashil rangga keldi nimaga chunki bizda klass yordamida hech qanaqa rang ko'rsatilmagan id yordamida ham rang ko'rsatilmagan inline style berilmagan shuning uchun endi bizani eng baland prioritetga ega bo'lgan selektorimiz bu tag yordamida berilgan selektor hisoblanadi va shuning uchun ham rangimiz yashil rangga keldi De, bol, qiyen, şunu yaxşırot, şunu sili, bu narsani boshda tushunib olish ozgina qiyin va bu narsani bilmaydigan dasturchilar ham bor va agar hozir sizlar shuni yaxshiroq tushunib olsanglar bu shu CSS ni asosi hisoblanadi keyinchalik stil berayotganda hech qanaqa qiyinchilikka uchramaysizlar va o'tirmaysizlar nimaga mana stilim bu elementga amal qilmadi nimaga rangni o'zgartirsam bu rang o'zgarmadi deb o'tirmaysizlar va sizlar 100% foiz bilasizlar nimaga ma'lum bir CSS qoidalar shu elementda amal qilishini va nimaga boshqalari ustiga chizilib amal qilmayotganini endi buni boshqacharoq qlib tushuntiradigan bo'lsam buni kartalar yordamida tushuntirishim menimcha osonroq bo'ladi tasavvur qilinglar sizlarning qo'lingizda karta bor va Karol bu inline styles uchun karta hisoblanadi id bo'lsa bu dama uchun queen uchun deyiladi endi sizlar agar qo'lingizda Karol bo'lsa 100 ta dama damanglar bo'ladimi bu korolni bosa olmaydi demak Karol eng katta prioritetga ustuvorlikka ega va Karol yordamida bergan hamma stilinglar elementa amal qiladi pastroq tushadigan bo'lsak endi kelinglar sizlarda valet ham bor deylik valet bu klass va atribut selektorlar uchun ishlatiladi klass bilasizlar nuqta yordamida atribut esa bunaqa to'rtburchak qovuslar yordamida berib o'tiladi endi agar sizlarda qo'linlarda karol yo'q lekin dama bo'ladigan bo'lsa mingta va bo'ladimi shu damani bosa olmaydi demak dama yordamida ko'rsatilgan css hossalar shu elementga amal qiladi endi pastroq tushamiz endi bizada karol ham yo'q dama ham yo'q endi bizada valet bor endi bilasizlar valet bu o'ndan balandroq yurgani uchun valet yordamida bergan hamma stilinglar elementni amal qiladi va bu teg yordamida bergan stilinglarni ustidan yozib yuboradi chunki bilasizlar valet bu o'ndan balandroq yuradi man o'ylayman endi ozgina bo'lsa ham tushunarli bo'ldi man nima demoqchiligim buni mana shu kartalar yordamida yodlab qolsanglar ham bo'ladi o'zinglarga qanaqa qulay bo'lsa shunaqa ko'rinishda yodlab olinglar agar bu darsda ozgina bo'lsa ham tushunmagan joyinglar bo'lsa izohlar qismida yozib ketinglar birinchi bo'lib maslahatim o'zinlarda man yozgan kodni yozib ko'ringlar har xil o'zgartirish kiritib ko'ringlar va shuni yordamida sizlar yaxshiroq tushunib olasizlar agar ozgina bo'lsa ham savolinglar bo'lsa ozgina bo'lsa ham busay. bir tushunmagan joyinglar bo'lsa albatta izohlar qismida yozib ketinglar chunki agar sizlar bu asosni hozir tushunib olmasanglar kursni keyingi qismida qiynalib qolasizlar man o'ylayman bugungi darsim tushunarli bo'ldi lekin bilaman bu dars ozgina qiyinroq balki bu narsani oldin ko'rmagandirsizlar balki ko'rgan bo'lganinglar bilan tushunmagandirsizlar nimaga istaylinglar element amal qilmayotganini lekin man o'ylayman bugungi darsdan keyin bu narsalarni tushunib oldinglar tushunmagan bo'lsanglar yana bir marta qaytaraman izohlarda shu narsani so'rab etib ketinglar yokida telegram kanalda yozinglar tezroq javob olish uchun chunki bu narsani tushunib olishinglar juda muhim hisoblanadi va endi biza darsimizni tugatsak bo'ladi keyingi darsda inheritance nima ekanligini ko'rib tushunib amalda ishlatib ko'ramiz